Ko'p joylarda farzandsizlik muammosi bilan borgan oilalarda birinchi qilinadigan tekshiruv antimyullerni gormon AMG tekshiruvi. AMG nima o'zi? AMG bu tuxumdondagi follikulalarni soni, sifati emas, soni. Har xil ko'rsatkichlarda bo'lishi mumkin. O'lchov birligi bo'yicha gaplashadigan bo'lsak, agar AMG 1 dan pastmi, masalan 0, 0.2, 0.3 holatda, men sizlarga aytaman bemorga ha, farzandli bo'lishingiz uchun donor tuxum hujayrasidan foydalanishingiz kerak deb aytaman. Agar AMG 1 dan 2 orasida bo'lsa, men aytaman, siz tezroq homilador bo'lishingiz kerak. Chunki antimyullar gormon tuxumdonida follikulalarning soni kamayib boryapti, tezroq homilador bo'lishingiz kerak. Bo'lmasa, kamaygandan keyin donordan foydalanishga majbur bo'lib qolasiz. Agar vujudingizda bola ko'tarmoqchi bo'lsangiz, siz homilador bo'lishni astoydil orzu qilib niyat qilgan bo'lsangiz, mana shunaqa variantlar deyiladi. Agar AMG 2 bilan 3 orasida bo'ladigan bo'lsa, bu yomon ko'rsatkich emas va tuxumdonlardagi follikulalar soni, masalan, tabiiy holatda ham eko orqali farzandli bo'lishga ham bemalol yetishi mumkin. Agar AMG 3, 4, 5 dan baland bo'ladigan bo'lsa, bu tuxumdonda polikistoz sindromi kasalliklarida ko'pincha uchraydigan yoki multifollikulyarni yayishniklarda ko'pincha uchraydigan holat. Bunaqa holatda eko qilganimda 40 ta 50 ta follikul olaman. Lekin polikistozda ko'pchilikda xabar bor, follikuli yorilgan bilan ichida tuxum hujayra bo'lmasligi mumkin. Agar 40 ta 50 ta follikul olganim bilan ko'pchilik aytadi, "Menda 40 ta follikul olmadi" deydi, "Nimaga embrionim kam chiqdi?" 40 ta 50 ta follikulani 7 ta 10 tasining ichida tuxum hujayra bo'ladi. Ya'ni urug'lanishi ham 7 ta 10 tasi bilan bo'ladi. Ya'ni u 7 ta 10 ta embrion hosil bo'pti sizda desam, "Nimaga menda 40 ta olgandingiz, 7 ta 10 ta chiqdi?" deydi. Chunki AMG masalan u sizni tuxumdoningizning sifatini aytmaydi, u tuxumdoningizning sonini aytadi. Tuxumdoning sifatini bilish uchun boshqa ko'rsatkichlar bor. Embrionlarni ko'p yoki kam chiqishi bu erkak kishining morfologiyasiga, erkak kishining spermasini soniga, erkak kishining spermasini sifatiga va ayol kishining tuxumdoni sifatiga bog'liq. Bitta holat bo'lgan, yaqinda mikroteza qilib tuxum hujayrasi tuxumdan urug' olingan va u urug'larning morfologiyasi va sifati ma'lum emas. Chunki u tabiiy topshirilmagan, tuxum ichida urug' bor, tirik jivoy urug'lar bor, lekin u urug'lar bo'lgan bilan uni sifati menga ham, boshqasiga ham, o'ziga ham qorong'u. Shunaqa holatda olinganda morfologiya sifati pastroq, spermatozoid hujayrasi aniqlangan ichkarida 12 ta 15 ta ayolida follikula bo'lgan, 12 ta 15 ta follikula bilan spermatozoid hujayrasi qo'shilgan paytida 2 ta embrion hosil bo'lgan. 2 ta embrionning bittasi yaxshi sifatli, bittasi yomon sifatli embrion bo'lgan. U embrionni olib bachadan endometriya qavatiga qo'yilganda, bu embrionlarni bachadan endometriya qavatiga qo'yilganda homila ushladi, rivojlanib ketib, ma'lum bir vaqtdan keyin vikkidish bo'lgan holat kuzatilgan. Shuning uchun ham embrionlarning sifati eko uchun eng katta asosiy omil.